Biznesda brendler o'rni bugun kunda o'ta muhim darajaga borib taqalyapti. Oldinlari brend muhim bo'lmagan, brendler o'zi asosan shu 50-yillarda paydo bo'lgan. Birinchi brendlarni paydo bo'lishiga ko'p yaxshi mahsulotlar bozorga chiqishi boshlaganda, u mahsulotlarni soxtalari chiqishi boshladi. Odamlarda haqiqiysi bilan soxtasini farqlash uchun muammolar paydo bo'lishni boshladi. Mana shu holatda brend paydo qilish, mana shu holatda brendga bo'lgan talab paydo bo'ldi. Shu bahonada bozorda brend qilishlik va mahsulotni brendini ko'tarish va brendga bo'lgan munosabat ahamiyati oshib bordi. Endi brend qanchalik yaxshi rivojlangandan keyin, agarda mahsulotni soxtasi, mahsulotni o'sha nima deydi, poddelkasi chiqishi boshlaganda odamlarda nima munosabat bo'ladi? Bu deydi, haqiqiysi emas degan odamlar o'zi ajratish boshladi. Misol uchun yaxshi brendga aylangan mahsulotni siz xarid qilsangiz, mabodo u mahsulotda sizda kamchilik paydo bo'lsa, siz o'sha brendni ayblamaysiz. Avtomatik tarzda u mahsulotni soxtasini ishlab chiqargan ekan degan fikr paydo bo'ladi. Ko'pchilikda original mahsulot, brendli mahsulot olsa-yu, o'sha mahsulotda keyin qanaqadir kamchilik paydo bo'lsa, biz ham fikrimizda hozir ko'pchilik iste'mol qiladigan Xitoy, Kitaysi ekan deydi, ya'ni Xitoydan chiqargan ekan. Original misol uchun brend Turkiyaniki bo'lsa, agar u brendda kamchilik paydo bo'lsa, nima deydi? Xitoynikini chiqaribdi deydi. Yoki Coca-Cola'ni ham misol uchun haqiqiysi bor, lekin poddelkasi chiqib qolgan bo'lsa, arzonroq paydo bo'lgan bo'lsa, nima deydi? G'uzdonniki, g'uzdonni chiqargan degan formulirovka ham yuradi odatda. Bu birinchi tomoni, brendni qanchalik o'sha soxta mahsulotlardan original mahsulotlarga ajratishlik. Birinchi muhim sizni haqiqatdan xaridorlar tan olishligi. Brend bu o'zi sifat belgisi hisoblanadi. Sizni tan olish kerak bo'ladi. Tan olgandan keyin sizga plusga ishlaydi. Oldin uzoq muddat siz brend uchun ishlashingiz kerak. Brend hurmat qozonishingiz kerak brendingiz bilan. Keyin brend siz uchun ishlab beradi. Bozor shunaqa. Brend uchun oldin yillar davomida ko'p mehnat qilasiz va brendingiz tanib odamlar ishonchiga kirganingizdan keyin ana undan keyin sizga ishlashni boshlaydi brend. Shuning uchun bugun kunda brendlarning o'rni juda ham muhim. Borib-borib bozorlar faqat brendlarga bo'linib boradi. Bozorlar faqat brendlar asosida shakllanib boradi. Brendi bo'lmagan, hech kim tanimagan mahsulotlarga bo'lgan talab borgan sari kamayib boradi. Shuning uchun bugun kunda brendlarning o'rni o'ta muhim.